Ana Mirsodiq polvon mahkam bo'lang, Sag'ribjon akamizni xoqoni bilan. Ana mahkam bo'lang bir tuya. Ana mahkam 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 bir tora. Bari televizor mahkam bo'lang. Hisob. Sadiq polvon, mashhur polvonimiz, yuqori marramizga. Qo'qondan Nazim akamiz o'g'illari Shahrijon akamizda. Qo'qonning nomi bilan. Baraka, baraka bilan bir cheksimlar olasizlar. Yuqori marramizga bir tuya, bir qanot, bir televizor. Baraka. Chempion ot egalari mashinasi olasizlar maydonga. Yuqori marramizga Toshkent Mirsom akamiz o'g'illari. Mana Sodiq polvon Shahrijon akamizda. Nazim akamiz o'g'illari Shahrijon akamizda Xoqon nomlati bilan tashladi. Xoqon Furqatdan.